Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Bundan oldingi videoda Uzmobile'da şu tafsilotlar, qo'ng'iroqlar tafsilotlarini tushuntirgan edim, ya'ni detalizatsiya. Xo'p, bu videoda endi Ucell'nikini ko'rsataman. Ucell'nik ham Uzmobile'ga o'xshagan oson. Xo'p, buni qayerdan tortamiz? Buni ham shu Play Market'dan tortamiz. Ucell deb yozsak, o'zi mana ikkinchida turibdi. Ucell. Ben telefonumga yüklab olganman. Hop, open'ni basamız. Sizlarda açış ya открыть bo'ladi. Telefonlaringizni tiliga qarab. Hop, bu yerda mana doimiy 35 ekan. Hozir tarifini puli yo'q. Hop, bizga nima kerak? Shu qo'ng'iroqlar tafsiloti kerak. Hop, pastda mana oktyabr 2024 turibdi. Chiqimlar yo'q deb turibdi. Shunga bosamiz. Hop, mening tarifim, hisobni to'ldirish hamda pastda tafsilotga buyurtma berish. Tafsilotga buyurtma berishga kiramiz. Hop, bu yerda mana qizil bilan chizaman. Telefoningizni nimasiga qarab yuklab olasiz, bu yerda fayl qilib beradi. Hop, PDF beryapti, xohlasangiz deyapti. Mana bu Word, Excel daqangi formatda beraman deyapti. Xohlasangiz buni tanlaysiz, xohlasangiz PDF-ni tanlaysiz. Hop, undan oldin biz mana bu yerda bosamiz. Bizga kunlik kerak, misol uchun. Hop, davr deyapti. 5-oktyabrdan 7-oktyabrgacha bo'lgan nimani ko'rsataman deyapti. Bizga u kerak emas, hozir buni bosamiz. Hop, mana 7-dan 1-oktyabrgacha bo'lgan oraliqda tanlaymiz hamda qo'llash tugmachasini bosamiz. Xo'p, endi hisobotni olish. Xo'p, so'rov samarali jo'natildi. Hisobotni tafsilotga buyurtma berilgan sahifadan biroz vaqtdan keyin yuklab olish mumkin bo'ladi. Hop, bosh menyuga qaytish. Demak, bosh menyuga qaytamiz. Yana chiqim yo'q degan joyga kiramiz. Mana chiqimlar. Hop, tafsilotlarga kiramiz. Shu buyurtma berishga. Hozir menimcha mana jarayonda deb ko'rsatyapti. Buni o'sha kutib turamiz. Hop, 1 minutmi, 2 minutmi bu cho'zilishi agar sizlarda faqat Ucell ishlatib ko'proq gaplashib, ko'proq nomerlarga qilgan bo'lsalaring jinday cho'ziladi. Agar ozroq, juda ham oz gaplashilgan bo'lsa, bir pasda tayyor bo'ladi. Hozir jarayonda deb turibdi. Xo'p, bitta kutib turaversa bizga ko'rinmay qolishi mumkin. Shuning uchun bitta orqaga qaytamiz. Xo'p, mana bu yerdan chiqib bitta update qo'yamiz. Tepadan pastga tortib bitta qo'yib yuborsa obnovetib bo'ladi mana. Zagruzka bo'ldi, yana kiramiz. Xo'p, mana ko'rib turganlaringdek, xo'p, 7-sentyabrdan 1-oktyabrgacha qo'ng'iroqlar tafsilotini berdi. Mana bu strelkaga bosamiz yuklab olish uchun. Xo'p, bosganimizda bizga mana shu holat chiqadi, mana shu holat. Balki sizlarda boshqacha chiqishi mumkin, lekin menda shunaqa chiqyapti. Xo'p, bu holatiga hech kimga jo'natmaymiz, birontaga jo'natishingiz mumkin deyapti. Xohlasangiz Telegramga yo qanaqadir kimgadir jo'natishingiz mumkin, lekin xo'p, bunda bu shart emas, hech kimga betdan ochmaysiz. Nazar tugmachasini bosamiz. Xo'p, yana nazarni bosamiz. Endi qaranglar, yana menyuga kirib hammada mana shu fayl bor. Xo'p, ruschada provodnikmi degan yozuv bo'lar edi. Xo'p, inglizchada my file turibdi. Shunga kiramiz. Shunga kirganimizda mana bu yerda mana oq turibdi. Birinchida hozirgi o'sha yuklab olganimiz turibdi. Xo'p, buni ustiga bitta bosamiz mana. Bosganimizda xo'p, yaqinlashtirib ko'ramiz mana bu yerda. Xo'p, bet nomini nima familiyalarni o'chirib qo'yaman. Xo'p, qaranglar.
Mana bu yerda familiya ism turibdi, abonent raqami, tarif. Xullas, shu ma'lumot turibdi. Undan tashqari mana bu yerda pastga qaraydigan bo'lsak, mana bu yerda mana yaxshilab qarab olinglar. Boshlanish vaqti hamda tugash vaqti. Xo'p, mana bu yerda shaharlaro chiquvchi Toshkent degan, tarmoq ichidir kiruvchi. Mana u joyda. Hop, undan tashqari. Hop, mana bu yerda mana nomerlari kimga qilingan, kim telefon qilgan, mana shularni ko'rib, chatdan topasiz bo'ladi. Hop, bu nimaga kerak degan bo'lsak, bundan oldingi videoda ham aytgan edim. Mabodo sizga Zaksa Kirechikdan telefon qilsa, shu yashirin nomerdan telefon qilib, hop, yo o'ynashgan bo'lishi mumkin, yo hazillashgan, yo qanaqadir bironta odam qo'rqitish maqsadida qilishi mumkin. Shu nomerlarda chatdan ko'rib olsangiz bo'ladi. Eslaringda qolsin, bu nomer faqat 3 kundan keyin ko'rinadi. Misol uchun, bugun Zasa Kirechikdan menga telefon qildi, bugun ko'rinmaydi, 3 kundan keyin ko'rib olsangiz bo'ladi. Shuni har doim eslaringda qolsin. Hop, kanalga obuna bo'lmagan bo'lsalar, obuna bo'linglar hamda like tugmachasini bosib, fikrlaringni izohlarda qoldirishlaringni so'rayman. Hop, shu bilan videomiz tugatamiz. Keyingi videoda xudolasa Beeline yo Mobi o'zikini qilaman. Hop, xudo xohlasa efirlarda yoki videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.